Assalomu alaykum. Bugun sizlarga qora sedana haqida ma'lumot beraman. Qora sedana Osiyoda keng tarqalgan bo'lib, bo'yi 50-60 cm atrofida bo'ladi. Kattagina gullaydi. Guli oq va binafsha rangda bo'ladi. Uning urug'i yig'ib olinadi va quritiladi, maydalanib yog'i olinadi. Siqilayotgan jarayonda sovuq holda siqilishi kerak. Aks holda foydali xususiyati kamayishi mumkin. Qora sedana yog'ini olish nozik ish bo'lib, har xil qadoqdagilarini sotib olavermang. Sotib olishdan avval sertifikatiga, idishi shishaligiga, ishlatish yaroqlik muddatiga ahamiyat bering. Qora sedana haqida ko'plab hadislar keltirilgan. Ulardan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam qora sedanani o'zini asal bilan aralashtirib yeganlar, yog'ini emas. Hozirgi kunda qora sedana yog'i ko'p ichiladi. Yana bir hadisda har bir kasal dorisi davo bor, to'g'ri kelsa Alloh shifosini berguvchidir. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam qora sedana har qanday kasallikni davolaydi. O'limdan boshqa deganlar. Qora sedana to'g'risida butun boshli kitob yozsa ham kam, shu bois eng kerakliklar haqida gapirib o'tmoqchiman. Qora sedana eng muhim jihati shundaki, u immun tizimini juda zo'r ko'taradi. Shu bois har qanday kasalliklarni davolaydi. Qo'llanishi mumkin bo'lmagan holatlar ham mavjud. Ular homilador ayollarda ichki organlari o'zgartirilgan bo'lsa, shifokor bilan maslahatlashib, ichganlari ma'qul, ayrimlarga yog' ichish mumkin emas. Shu bois ular donlarini yesalar ham bo'ladi. Ko'p miqdorda yog'ni ichish oshqozon buzilishiga olib keladi. Qora sedana yog'ini katta odamlar kuniga bir choy qoshiqdan, kichik bolalar kuniga yarim qoshiq asal yoki zaytun bilan aralashtirib ichganlari ma'qul. Qora sedana yog'i yana soch to'kilishi, soch oqarishini oldini oladi. Buning uchun bir choy qoshiq qora sedana yog'iga asal aralashtirib ichish kerak. Yana qora sedana yog'ini ozgina shampunga aralashtirib boshni massaj qilinadi. Ko'proq tursa foydadan xoli emas. Yaxshi natijaga erishish uchun ikkala usulni qo'llagan ma'qul. Qora sedana vitaminlarga boy. Bulardan A, E, D, C, B1, B2, B4, B6, folvikislotalar, aminokislotalar, betokeratin, ko'plab mikro, makro elementlar va kalsiy, magniy, rux, temir moddalari bor. Buyrak va o't pufakdagi toshlarni yo'q qiladi. Ichak faoliyatini yaxshilaydi. Xolesterinni kamaytiradi. Mikroblar bilan kurashadi. Bosh, tish og'rig'i va barcha og'riqlarni qoldirish xususiyatiga ega parazitlarni qutilishda yordam beradi. Xotirani kuchaytiradi. Yuzni tiniqlashtiradi. Ajinlarni ketkazadi. Energiyani oshiradi. Ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Erkaklik quvvatini oshiraydi. Bepushlikda davo bo'ladi. Ishtahani ochadi. Emizikli ayollarda sutni ko'paytiradi. Eslab qoling, haqiqiy qora sedana yog'i arzon turmaydi. Qalbaki yog'dan ehtiyot bo'ling. Ushbu mahsulotimizni Vanafa.uz saytida topishingiz mumkin yoki bo'lmasa 95 kodli 177 00 05 telefon raqamlari orqali ham topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali va boshqa ko'p dori va tabiiy dorivor mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Xayr, salomat.